assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan zohd yuldusho bugungi videomiz sotiladigan obunachilarimiz tomonidan tashalgan sigirimiz bor bolasi yo'q suv sigirlardan dehqonchilik sotiladi manzilimiz andijon viloyati asaka İk, tumanidan uni bolasi yo'q ikkita tuqqan hozir 4 litr 5 litr usti bor deyilgan 9 million baho aytilyapti kam bor telefon qilib gaplashasizlar, o'sha ko'rib turgan nomerlarga aytib qo'eramiz to'qson uchlik uch yuz yetmish yetti yigirma to'rt yigirma ikkiga alaqochi qo'sizlar shu nomeraga telegram bor yozsalaring ham bo'laveradi bolasi yo'q to'rt litr besh litr suti bor deyildi de. yuvoshligi yani, yuvosh deyilgan yoniga bo'zay qo'ysalaring ham yetim bo'zay qo'ysalaring ham suzmaydi ham tepmaydi ham emizaveradigan yuvosh o'ta yuvosh sigillardan telefon qilib gaplashaverasizlar molik dehqonchilik mana shunga o'xshagan bunachilarimiz so'rayotgan dehqonlardan so'rayotgan obunachilarimiz bor ed telefon qilib gaplashsalaring mana kelishaverasizlar endi qimmat arzon demaysizlar bozor bu narx aytilaveradi ya'ni telefon qilib gaplashaverasizlar bo taxminan endi aytishmagan o'zimiz aytib ko'ramiz biru o'ttiz atrofida chiqadiganga o'xshayapti ya'ni telefon qilib gaplashaverasizlar mana ikkinchi bolasi yonidagi bolasi yo'q hozir bolasi yo'q o'zi sotiladi ikkita tuqqan bu keyin bu bir ikki oy oldin qo'yilgan deyilgan qo'yilganligi ham endi qochmagan deyishyapti endi qochmagan bo'lsa kerak deb gumon endi u ham anoqa emas bog'oz yoki qisligi ham u aniq emas ekan endi bo'lmaydi bo'lmaydi ollo bilaiendi ani endi endi olganlar bog'oz chiqib qolsa yaxshi bo'ladi endi yaxshi tomoni telefon qilib gaplashaverasizlar mana shu nomerga aloqasiar mana videoni nomiga ham qo'yib qo'yiganmi mana shu ko'rib turgan nomerlarga aloqachib olasizlar shunga o'xshagan agarda mollaringni sotmoqchi bo'lsalaring agarda tashlasalaring biz ham iloji boricha harakat qilamiz chiqarib chiqarib berishga dehqonlardan so'ragan ko'p obunachilarimiz bo'layotganli uchun chiqarib agarda tashlasalaring oldi sotmoqchi bo'lgan mollaringni chiqarib tashlab qo'ysalaring bizga eanan shu nomerimizni tashasalaring chiqarib qo'yamiz keyingi vidogicha deb qolamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar bizni qo'llab quvvatlab turgan obunachilarga tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz Sizlardan sizlardanlk bosib trsarn udola oim shunga o'shagan ideolar chiqarboriharat qilamiz